900 метров. Monaka. Odam qo'shiq ham eshitilmay qoldi. Ikki marta radarga tushgandan keyin. Radiyaga ulab qo'ydim. Radiyaga bor-ku, mana radarni. Впереди камера на 70. Monaka. Alisa chirilib gapirib ketyapti. Quloq miyani jip jutib. Hozir Guliston degan yerga заказ Вы в зоне действия радара. Oppa, gapni gapga qo'shmaydi bu. Guliston degan Камера на 70. Guliston degan 200 метров. Voy, enang omig'a sikay, o'ch! Enangni sikay, блядь. Qas sikib yoratdi bular. Erkak kishi gapirayotganda ayol kishi ko'tini qisib tursa, qor, блядь. Hozir Guliston degan yerga, monaka, заказ olib ketyapman Gulistonga. Endi u yoqdan заказ bo'lib qolsa, bu нормальный bo'lardi-da. Hammaga omad. Ya'ni otni pichi-pichi qamchilaylik.